Rus tilida eng ko'p uchraydigan muammolardan bittasi bu sizning rus tilida bo'lgan so'z boyligingiz. U juda ham katta, lekin gapira olmayapsiz. Bu muammoning yechimi albatta har xil mana shu sanab o'tgan lifehacklarim, ya'ni yo'llari bilan va yana bitta yo'li bu sizning rus tilida o'ylashingiz. Masalan, oddiy kundalik hayotimizda biz faqatgina o'zbek tilida o'ylaymiz. Shunchaki misol qilib aytadigan bo'lsak, uydan chiqdim, mashinaga ketyapman, o'qishga ketyapman yoki uyda nimadir qolib ketibdi, dazmolni o'chirdimmi, gaz o'chirdimmi? Shu narsalarning hammasini xayolimizda ham rus tilida o'rganish o'ylashimiz kerak bo'ladi. Nimaga? Chunki rus tilida xayolimizda o'ylashni boshlaganimizda bizani hech kim ustimizdan mazax qilmaydi, kulmaydi va biz faqatgina o'zimizga o'zimiz xo'jayin bo'lamiz, o'zimiz o'ylaymiz, bizni hech kim eshitmaydi. Shu orqali biz rus tilida o'ylash mahoratimizni bundan keyingi etap o'sha gapirish bo'ladi. Shuning uchun gapirishdan oldingi o'ylashimizni kuchaytiramiz. Va keyingi yana bitta yo'l bu rus tilida kitoblarni, adabiy kitoblarni asosan o'qish. Bunda mening maslahatim bu Chekhovdan boshlash, chunki Chekhov asarlari juda ham oson berilgan va katta yoshlilarga ham to'g'ri keladi. Chunki Chekhov asosan hayotiy voqealarga asoslangan va juda ham qisqa-qisqa rassazlar, ya'ni hikoyachalar yozgan. Va uning hikoyalari juda ham qiziq. Bu hikoyalarni sizga bittada 10 varoq, 20 varoq yoki yarimta kitob o'qish talab qilinmaydi. Shunchaki 2ta varog'ini o'qing va shu o'qiyotgan jarayoningizda unga ударениелерni qo'yib ketishingiz kerak bo'ladi. Ударение bu nima? Bu urg'u. Rus tilida hammamiz urg'uni to'g'ri qo'yishda xato qilamiz. Masalan, молодёжь so'zini молодежь deb aytishimiz mumkin yoki yana bir qator shunaqa so'zlar bor. Buni hammasi shu o'qish davomida ударениелерni, urg'ularni to'g'ri qo'yish davomida yechimi bo'lib to'g'rilanib ketadi. Yana bitta narsa, ko'pchilik o'qituvchilar asosan rus tilida so'zlarni berganda yod olish uchun bir kunning o'zida 200 ta, 300 ta so'zlarni yod olishi aytadi. Lekin bu so'zlarni yod olganingizda siz albatta yod olasiz, lekin keyingi haftasiga o'zi siz bu so'zlarni esdan chiqarib qo'yasiz. Qanday qilib so'zlarni eslab qolish va uni qo'llash mumkin? Albatta buning yo'li oson va bu kamida 20 ta, 30 ta so'z yod oling va bu so'zlarni qo'llashni o'zi bilishingiz kerak. Ya'ni bu har bitta so'zda kamida 20 ta, kamida 20 ta demaylik, mayli 10 ta gap tuza olishingiz kerak. Bu kuniga masalan 30 ta so'z yod olganingizda har bittasiga kamida 10 tadan gap tuza olganingizda siz keyingi haftasiga ham o'sha so'zlarni hayotingizda qo'llay olasiz. Ayniqsa ko'pchilik xato qiladigan joy bu окончаниялар, ya'ni qo'shimchalarda xatoliklar. Buni qanday qilib to'g'rilash mumkin? Окончаниялarni to'g'ri qo'yish uchun biz asosan birinchi o'rinda падежларни bilib olishimiz kerak. Lekin bitta narsani eslatib o'tib ketaman. Bu rus tili падежлари bilan o'zbek tilidagi падежлар, ya'ni kelishiklarni farqi juda ham katta. Kelishiklarning nomi o'sha-o'shaligicha qolgan, lekin so'roqlari, masalan, родительный падежда кого чего bo'lsa, qaratqich kelishigida o'zbek tilida kimning nimaning deb aytiladi. Lekin rus tilidagi gap holatlariga asosan misol keltiradigan bo'lsak, o'zbek tilida so'roqlar kimning nimaning ham, kimda nimada ham, kim nima ham har xil so'roq bilan tarjima bo'ladi. O'shaning uchun rus tilida падежларни вообще grammatikasini o'zbek tiliga tarjima qilmagan holda, solishtirmagan holda o'rganish kerak bo'ladi.